Hurmatli obunachilarimiz, assalomu alaykum. Yelab tashlar, sog'liqlar yaxshimi? Oqshom shu Gentrani qo'ymadik, оформление pulini kelsangizlar bo'ldi deb. Endi egasi pulini tushirdi, tezroq sotishim kerak, pul zarurman deb turibdi. Bir vaj akamisizlar. Faqat pasportlaringizga kredit chiqsa bo'ldi. Оформление puli hamma narsasi o'zlarimizdan, oylik to'lov 4 million 600 dan chiqadi. Mashinani kraskasini, boshqasini ko'rsatib olaverasizlar. Kapotini yuzida ozgina kraskasi bor deb aytganmiz. Bir so'm pulsiz, faqat pasport akkasangizlar bo'ldi. Mashinani zalogini 5 million so'm pul akkalasizlar. Adoz o'tirib nomer olib garava qo'yilgandan keyin mashinani berib beramiz. 5 million so'm zaloglaringizni ham berib beramiz. Mashinamiz 2023, 100 ming kilometr yurib turibdi. Kapotini yuzida ozgina bir qancha kraskasi bor. Balonlar holati o'rtacha. Gentra 2023, e'tiborlaringiz uchun bir so'm pul kerakmidi? Qo'shko'pir avtosavdo Zontik bozorimizda turadi. Telefonlarimiz 97 dan 525 74 75, aloqa chiqaverasizlar.